Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda 84 talik to'rakislarimiz yangi gullardan yetib keldi. Xudo xolasa hamma gulini obzor qilamiz. Obzor qilishdan oldin har doimgidek eslatib o'tadigan gaplarimiz: videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga podpiska, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08 bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimizning manzili Qo'qon Farobiy bozor 20-do'kon. Dastavka xizmatimiz bor. Dastavka xizmatimiz kelishgan holda. Obzorni boshlaymiz. Ko'rishlar mumkin. Avvalgi hissasi 6 dona bo'ladi. Naborning ichida Albino firma Made in China Xitoy mahsuloti. Sarg'aymaydi, yollimaydi, sifatiga garantiya beriladi. To'rtburchak tarelkasi ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan, juda ham ajoyib. Naborning ichida 6 dona bo'ladi. 6li tarelka. Naborning ichida 12 dona bo'ladi. 7li tarelkasini ham ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan. Gul asosan tarelkada ko'rinadi. 12 dona bo'ladi naborning ichida. Osh tarelkasi. Naborning ichida 12 dona bo'ladi. 6 dona bo'ladi, uzr, adashdim. Xo'p, bu yerda kosa. Kosasini ham ko'rish mumkin, juda ham chiroyli chiqqan. Naborning ichida 12 dona. Salatnissa to'rtburchak 6 dona naborning ichida. Qaymoq piyolasi naborning ichida 12 dona va piyola naborning ichida 12 dona bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Har doimgidek narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Bizni kuzatib borishda davom etinglar. Keyingi gulimizga navbat. Ko'rishlar mumkin. Bu gul ham juda ham chiroyli va juda ham ajoyib chiqqan. Xo'p, salatnissasi 6 dona naborning ichida. Avval nissasini ko'rishlar mumkin. 6 dona. Oltili tarelkasi 12 dona. Yettili tarelkasi 12 dona. To'rtburchak tarelkasi naborning ichida 6 dona bo'ladi. Sifatiga garantiya beriladi. Sarg'aymaydi, yollimaydi. Issiq suvga chidamli. Osh tarelkasini ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib chiqqan. Tovlanishini qaranglar mana. Albino firma 6 dona. Xo'p, kosasi ham 12 dona. Qaymoq piyola 12 dona. Piyolasi 12 dona bo'ladi. Bu gulimizni video obzorini qilganmiz. Bu ikkinchisi. Buni yutug'li tarafi bor. Shuni ham aytib o'tamiz. Birinchidan chiroyli gul bo'lgani uchun, ikkinchidan esa xo'p, ko'rishlar mumkin. Bunisi qaymoq piyola, bunisi piyola. Mana razmerini o'zlaring ko'rishlar mumkin. Qaymoq piyolasi pashti piyolani razmerida mana ko'rishlar mumkin. Qaymoq piyola pashti piyolani razmerida. Piyola qilib ishlatishlar mumkin. Ya'ni 24 ta piyola bo'ladi naborning ichida. Faqat shu gulda chiqqan piyolasi katta, ya'ni qaymoq piyolasi katta. Piyolani razmerida demoqchiman. Shuni ustidan yutib ketishlar mumkin, mabodo qaymoq piyolasi kerak emas deganlar uchun. Xo'p. Salatnissasini ko'rishlar mumkin. 6 ta. Avvalni 6 ta. Xo'p. 6li tarelka 12 ta. 7li tarelka 12 dona. To'rtburchak tarelka 6 dona. Osh tarelka 6 dona. Kosasi 12 dona. Xo'p. Qaymoq piyola 12 dona va piyolasi 12 dona. Keyingi gulimiz, bu ham yangi gul. Ko'rishlar mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Xo'p. Bu gulimiz salatnissa 6 dona naborning ichida. Avalnissasi ham 6 dona naborning ichida. 6li tarelka. 6li tarelka 12 dona. 7li tarelka. Ko'rishlar mumkin, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Albino firma 12 dona. To'rtburchak tarelkasi 6 dona. Osh tarelkasi ko'rishlar mumkin. Xo'p, 6 dona. Kosa issiq suvga chidamli, sarg'aymaydi, yollimaydi. 12 dona. Bu gulimizda ham xuddi shu. Xo'p, kimgadir qaymoq piyolasi kerak emas, lekin qaymoq piyola pashti piyolani razmerida chiqqan. Qaymoq piyolasi 12 ta, piyolasi 12 dona. Ya'ni bu naborda olganlaringda kimdir qaymoq piyola ishlatmayman, ya'ni ozroq nima qilib ishlataveraman deydiganlar uchun 12 dona, 12 dona jami bo'lib 24 dona piyola bo'lyapti. Bu yutuqli tarafi. To'rakislarimizni narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Bizni kuzatib, like bosishda davom etinglar. Navbatdagi yangi gulimiz ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan, juda ham ajoyib. Obzorni boshlaymiz. Ko'rishlar mumkin, juda ham ajoyib chiqqan, haqiqatda juda ham chiroyli. Salatnissasini ko'rishlar mumkin. Naborning ichida 6 dona bo'ladi. Avalnissasini ham ko'rishlar mumkin. Naborning ichida 6 dona bo'ladi. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib bo'lgan gul. 6li tarelkasi, 6li tarelkasi 12 dona chiqadi naborning ichida. 7li tarelkasi, 7li tarelkasi ham 6 dona chiqadi, 12 dona chiqadi naborning ichida. Sifati olov sarg'aymaydi, issiq suvga chidamli. To'rtburchak tarelkasi Albino firma 6 dona chiqadi naborning ichida. Osh tarelkasini ham ko'rishlar mumkin. Osh tarelkasi 6 dona chiqadi naborning ichida. Kosasi ham gullar juda ham chiroyli yarashgan, juda ham ajoyib. Kosasi naborning ichida 12 dona chiqadi. Bu gulimizda ham shunaqa qaymoq piyolasi, pashti piyolani razmerida chiqqan, piyola desa ham bo'ladi. Ikkalasini ham piyola qilib ishlatishlar mumkin. Qaymoq piyolasi 12 dona, piyolasi 12 dona. Jami bo'lib 24 dona piyola bo'lyapti. Buni videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga podpiska, telefon raqamlarimiz 97 628 808 bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlar mumkin. Do'konimiz manzil Qo'qon Farobiy bozor 20-do'kon. 84 talik to'rakislarimiz narxini 500 ming so'm qilib beramiz. Ko'proq olganlarga tushib beriladi, xudo xohlasa narxlardan. Dastavka xizmatimiz mavjud emas. Dastavka xizmatimiz kelishgan holda.